Para alış, para biriş ve para alış birişte vasıtaçılık kılış hem korrupsiya hisoblanadi. Unga jazo muqarrar. Afsuski oramızda o'z kirdikorlarini yashirish ve ma'lum bir mablag' evaziga bu vaziyatdan osonlikcha chiqib ketishni maqsad qilganlar yo'q emas. Joriy yilning 14-fevral kuni Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektori kichik serjant Ulug'bek Donishev rahbariyat tomonidan tasdiqlangan taqdimotga asosan Do'stlik tumanida avtomobillarga gaz quyish shoxobchasi oldida xizmat olib borayotgan vaqtda Do'stlik Arnasoy yo'nalishida harakatlanib kelgan Lacetti rusumli avtomashina haydovchisi shubha uyg'otganligi bois to'xtatilib tekshirilganda haydovchidan spirtli ichimlik hidi kelayotganligi uchun alkotester moslamasidan tekshiruvdan o'tkaziladi. Natijada haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlanadi. Shundan so'ng yo'l patrul xizmat inspektorining bir necha bor ogohlantirishiga qaramasdan haydovchi 400 AQSh dollarini pora sifatida taklif etadi. Ushbu holat yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib avtomashinani jarima maydoniga qo'yganimda haydovchi menga 400 AQSh dollari pora taklif qildi. Haydovchiga bu holat noto'g'ri ekanligini bir necha bor ogohlantirishimga qaramasdan pul taklif qilishda davom etdi. Ushbu holat yuzasidan men Jizzax viloyati yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi rahbariyatiga tegishli tartibda xabar berdim. Shu kuni Do'stlik tumani sanoatchilar ko'chasida joylashgan avtomaydon xususiy korxonasiga qarashli jarima maydonda haydovchi yo'l patrul xizmati inspektoriga 400 AQSh dollar bergan vaqtda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi Jizzax viloyat bo'yicha bo'limi hamda Do'stlik tumani prokuratura xodimlari ishtirokida tezkor tadbir davomida ashyoviy dalillar bilan ushlandi va tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan Do'stlik tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda.